Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Videomizda reklama yo'qligi sabab videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bugungi videomiz Jaloliddin Ahmadaliyevning biografiyasi haqida bo'lib o'tadi. Yo'r bizdan ketdi. Orzusiga yetdi. Hammaga tanish bo'lgan Jaloliddin Ahmadaliyev. Yo'r bizdan ketdi. Onasini unutganim yo'q. Va ko'plab qo'shiqlarning trend bo'lgan qo'shiqlarning ijrochisi hisoblanadi. Jaloliddin Ahmadaliyev 1992-yil 12-sentyabrda Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Qirqlar qishlog'ida tug'ilgan. Jaloliddin Ahmadaliyev avtotransport kollejini bitirib tamomlagan va san'atga qiziqishi katta bo'lganligi sabab mana shu yo'lni hozirgacha tanlab kelmoqda. Oilada Jaloliddin Ahmadaliyev 3 farzand hisoblanadi. Jaloliddin Ahmadaliyevning ko'plab qo'shiqlarini videomiz davomida va videolarini videomiz davomida ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Yuling poylar ona